Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum azizlarim, aziz obunachilarim, aziz o'zbek xalqi, ham yurtlarim, ham shaharlarim, musofir yurtda yurgan yurtdoshlar, ham yurtlar, ham shaharlar. Barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Alloh sizlarni o'z panohida, o'z himoyasida tutsin. Azizlarim, bugungi ushbu video orqali fursatdan foydalangan holda 2021 yil 8-mart kuni, ya'ni O'zbekiston Respublikasining xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan aziz onajonlarimizni, xolalarimizni, opa-singillarimizni, qizlarni barchasini shaxsan men chin yurakdan, chin qalbimdan tabriklayman. Nafaqat shaxsan men va barcha erkaklar, yigitlar nomidan barchangizni chin qalbdan, chin yurakdan tabriklayman. Bugungi bayramingiz bilan, qutlug' bayramingiz bilan muborakbod etaman barchangizni. Aziz onajonlarimiz, xolalarimiz, ayollar, opa-singillar, qizlar, barchangiz hamisha gulday ochilib yuringizlar. Hamisha baxtingizga, quvonchingizga ko'z tegmasin. Ko'zingizdan hech qachon yosh oqmasin, g'am qayg'u yoshlari. Hamisha yuzingiz tabassumdan arimasin. Hamisha kulib baxtli bo'lib yashab yuring. Oilangizni baxtiga, ahli oilangizni baxtiga, umr yo'ldoshingiz, farzandlaringiz baxtiga, barcha azizlaringiz, yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog'-salomat bo'lib yuringizlar. Bugungi bayramingiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Bejiz aytishmagan ona muqaddas. Ona bir qo'lida beshikni tebratsa, dunyoga kelgan chaqaloqni, o'sayotgan farzandni, insonni beshigini tebratsa, allalasa, bir qo'li bilan esa dunyoni tebratadi. Hech kimga sir emas, hozirgi paytda, nafaqat hozirgi paytda dunyo yaralibdiki, ayollarni bizlarni hayotimizda ahamiyati juda katta bo'lgan. Ona bu muqaddas, ona bu volida, bizlarni dunyoga keltirgan zot, bizlarni dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan ikkinchi zot. Shunday ekan, azizlarim, onamizni, kimda onasi tirik bo'lsa, hayot bo'lsa, onajoningizni bugungi bayrami bilan tabriklang. Sovg'a bilan bo'lmasa ham, ikki og'iz shirin so'z bilan chin yurakdan tabriklang. Quchoqlab bag'ringizga bosing, yuzlaridan o'pib qo'ying. Iloji boricha sovg'a salomlar berib, xursand qilishlikka harakat qiling. Ahli oilangiz, umr yo'ldoshingiz, ayolingiz bo'lsa, ayolingizni ham bugungi bayrami bilan tabriklab qo'ying. Ayolingizga bo'lgan mehringizni, muhabbatingizni, e'tiboringizni ko'rsating amalda. Bizlarni hurmatli yigitlarimiz, o'zbek yigitlari, mard yigitlar, o'zlaringizni sevgan, yaxshi ko'rgan qizlaringizga, uylanmoqchi bo'lgan, yaxshi niyatda fotiha qilingan, unashtirilgan qizlaringizga bugungi bayram munosabati bilan iliq so'zlaringizni, bayram tabriklaringizni aytingizlar, sovg'alaringizni, tuhfalaringizni beringizlar. Azizlarim, aytishadiku, bo'lay desang jannati Muhammadning ummati, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Haqiqatdan ham inson bu dunyoda qilgan barcha yaxshi amallari, savob ishlaridan tashqari u dunyoda oxirat kuni, hisob kitob kuni ota-onasi hisobidan ham so'raladi. Inson zotiga otasini rozi qilishlik vojib, onasini ham rozi qilishlik vojib. Ota bilan ona bir vaqtda o'zida chaqiradigan bo'lsa, bejizga aytishmagan, birinchi avvalo onangga javob bergin, keyin esa otangga deb. Haqiqatan otamiz bizlarni dunyoga kelishimizda Alloh taoloning qudrati bilan dunyoga kelishimizda birinchi sabab bo'lguvchi zot, ikkinchi sabab bo'lguvchi onamiz. Lek onamiz bizlarni 9 oy qornida ko'tarib yurar ekan, qanday azoblar ila, qanday og'riqlar ila qiynalib, o'limni bo'yniga olib dunyoga keltiradi. Ta'lim tarbiya beradi. Jonimiz og'risa, ularning ham joni og'riydi. Xursand bo'lsak, ular ham xursand bo'ladi. G'am qayg'u cheksak, ular ham g'am qayg'u chekadi, dardimizga sherik bo'ladi. Shunday ekan, avvalo onalarimizni, hayot bo'lgan onalarimizni, tirik bo'lgan onalarimizni qadriga yetaylik. Ularni duosini olib, ularni rozi qilib qolishlikka, xizmatlarini qilib qolishga harakat qilaylik. Aziz erkaklar, ahli oilangiz, xotiningiz, juft halolingizga ham iloji boricha
hurmatda bo'lishlikda, mehr muhabbatda bo'lishlikda, mehrli bo'lishlikda, e'tiborli bo'lishlikda harakat qilingizlar, e'tiborda bo'lishlikda, ularni asrab avaylangizlar. Boricha iloji boricha mehr ko'rsatingizlar, hurmat ko'rsatingizlar, ularni xafa qilmangizlar, bejizga besabab ko'zidan yosh oqizmangizlar. Baskim Alloh bizlarga juft halollarni, ayollarni, tan mahramlarimizni bizlarga omonat qilib bergan, nafaqat onalarimizni, ayollarimizni, qiz farzandlarimiz, ular hammasi biz uchun omonat bu dunyoda, bu sinov dunyosida. Bizlarga berilgan ne'mat, omonat ne'mat, vaqtinchalik ularni qadrlaylik, ularni qadriga yetaylik, ularni hamisha xursand qilaylik, ularga mehr muhabbat ko'rsataylik, ularni hech qachon xafa qilmaylik. Aziz ayollar, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Nimaiki yaxshi niyat qilgan bo'lsalaringiz, barcha ezgu niyatlaringiz, istaklaringiz, maqsadlaringiz, orzularingiz barchasi ro'yobga chiqsin inshaalloh. Alloh har bir qilgan niyatingiz va orzu istaklaringizni ijobat aylasin. Aziz ayollarimiz, bugungi bayramni xush kayfiyat ila o'tkazingizlar. Hech qachon yuzingizdan tabassum arimasin. Bu video orqali yana bitta narsani ilova qilib o'tmoqchiman. 2 kun oldin axborotlarda aytib o'tildi. O'zbekiston Respublikasining prezidenti, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev ayollarning bayrami munosabati bilan, O'zbekiston Respublikasida xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan ayollarga 210 milliard so'm ajratdi. Ya'ni bu kam ta'minlangan oiladan chiqqan ayollar, boquvchisini yo'qotgan ayollar, yolg'iz ayollar, yolg'iz ona ayollar, o'shalarga shu davlat tomonidan bepul uy-joylar qurib berishlik bo'yicha o'sha sohaga ajratilgan byudjetdan 210 milliard so'm ajratildi. Yolg'iz ayollarimizga tegishli, yolg'iz ayollar, yolg'iz onalar, o'zi farzand katta qilayotgan yoki kam ta'minlangan ayollar, boquvchisini yo'qotgan, turmush o'rtog'i vafot etgan ayollar, uyalmasdan behijolat shu o'zingiz yashab turgan shahar, tuman hokimiyatiga murojaat qilib, ariza bilan o'sha prezidentimizning qarori, farmon asosida ajratilgan o'sha mablag'lar asosida o'sha kam ta'minlangan ayollar va yolg'iz ayollar, boquvchisini yo'qotgan ayollar, o'sha ayollarga davlat tomonidan bepul uy-joylar qurib berilyapti. O'sha bepul uy-joylarga o'sha ro'yxatiga yozilishga murojaat qilib ariza topshirib qo'yingizlar. Va yana O'zbekiston Respublikasidagi ayollar, xotin-qizlarni o'sha qandaydir o'zining kasalligi bo'lgan yoki davolanishga tibbiy muolajaga muhtoj bo'lgan ayollar, nogironligi yoki bo'lmasa imkoniyat cheklangan bo'lgan ayollar, xotin-qizlar, o'sha umumiy qilib aytganda tibbiy davolanishga muhtoj bo'lgan, ehtiyojmand bo'lgan ayollarimizga prezidentimiz tomonidan byudjetdan 30 milliard so'm ajratildi. O'sha davolanishlari bo'yicha, muolaja olishlari bo'yicha, kasalliklarini davolash bo'yicha bemalol o'zingiz yashab turgan tuman, shahar markaziy poliklinikasiga, markaziy shifoxonaga murojaat qilib, ariza asosida bepul davolanishingiz mumkin. Bepul dori vositalarini olib davolanishingiz mumkin. Yana bitta ilova, uchinchi ilova, O'zbekiston Respublikasining barcha oliygohlarida o'qiyotgan kam ta'minlangan oiladan chiqqan yoki boquvchisini yo'qotgan oiladagi bo'lgan, ota-onasi yo'q bo'lgan yetim yoki bo'lmasa qisqa qilib aytganda moddiy jihatdan kam ta'minlangan barcha o'sha oliygohda o'quvchi qiz talabalarning bu yilgi kontraktlari, o'qish kontraktlari, o'qish shartnomalariga to'lanadigan pul kontraktlari davlat tomonidan to'liq to'lanib beriladi. Bu yil hisobdan o'sha 8 mart bayrami munosabati bilan.